Yo-ma-yo, mana bu o'g'lim nima boymi? Oh, bu pullarni qarang. Yo-ma-yo, men birozginasini olaman. Voy, itdan bo'lgan. Hoziroq men narsalarimni qo'yib qo'y. Agar olgan bo'lsang, olmagan bo'lsang, olma. Bo'lmasa mana, o'g'lim, bilasanmi, просто ko'rmoqchi edim. Dadajon, bu mani pullarim. Buning uchun rosa ko'p shaxtada ishladim. Bilasan, men pullaringga tegmayman. Mayli, bo'pti. Men keta qolay. Hali video tugasa qara, ko'tingga tiqaman, qarab tur. Nima bu? O nima? Ozodlik bo'lish. Qanaqa yana ozodlik bo'lish o'yini? Hoy, menga kimdir yordam beradi. Hoy, bu qanday o'yin bo'ldi? A, siz bunda yozilmoqchimisiz, ha? Ha, men ko'rsat. Yuring unda ortimdan. Yaxshi, qani qayoqqa borishim kerak? Yaxshi. Ha, hali yana yuramizmi? Yo'q, mana shuni o'chirib turing. Yo, bala. Nima, qanaqa o'zi o'yin bu? Siz buni olsangiz, keyin qaytib soliq to'lamaysiz. Tushunyapsizmi? Tushunyapsanmi endi? Xo'sh, siz nima qilmoqchisiz? Qaysi bir ozod, xolos. Menga ozodlik bo'lishi kerak. Ona, mana buni bosasiz. Yaxshi, mayli, bosdim. Shundaymi? Ha, tanla. Tanla shunisini. Ha, bo'pti. Mayli, mana shuni tanladim. Voy, endi nima, ertagami xullas o'yin boshlanadi. Yaqin orada o'yinni o'ynaymiz ekan. Yaxshi, tezroq boshlanishini kutaman. Hoy, birodarlar. Xullas, bizaga avvallar urushganmiz, hozircha yarashaylik. Chunki yerda o'yin bo'lyapti, xo'pmi? Birgalikda hammamiz ozodlikka ega bo'lamiz. Hamma tushungan bo'lsa ketdi. Voy, bilasan, ichimda o'tirsa bo'ptimi, qani bo'la qol. U yog'iga esa go. Qani ketdik. O, 12-kun. Так, hali 12-kun. Nimadir bo'lsa ham menga вообще farqi yo'q. Hoy, hammangiz eshiting. Bu o'yinni nomi The Короче, eshiting. Oq chiziqda qolgan o'lar. Bitta rang tanlang, bitta rangni tushirib yuboraman. Agar o'sha rangda siz bo'lsangiz, siz o'lishingiz mumkin. Menga вообще похуй. Qani bo'ling, bitta rang tanlang. Sizga tanlashingizga vaqt beraman. Unda biza boshladik. Yo, bu kalmar o'yinidan battar bo'ladi-yu. Ha, men shunday deb o'ylayman. Yo, ma yo, ma bu men olmoshlarim ekan. Menimcha ko'k rang bo'ladi. Dadajon, ko'k rangni tanlang. Ha, adashmasam ko'k rang bo'ladi. Oq chiziqda turibman. Nima bular? Kim bo'ldi? Bala. Bu ham o'yinda qatnashyapti. Bu kim? Yo, semizvachcha-ku. Menimcha adasini ko'tiga tiqish kerak. Yo, nima qilyapsan? Et, tur yo'qol. Menimcha ko'k tanlaymiz. Ko'k tanlaymiz. Ha, ya o'yin boshlanyapti. Qani, yo, nima qilyapsan bu yerda, ahmoq jigit? Ha, bizlar ishimiz yo'q. Короче, ketdik. Voy, nima? Biza ko'k tanladikmi? Bo'ldi, oq chiziqda tormay o'ldiraman hammangizlar. Tormang oq chiziqda. Tormang deyapman sizlarga. Voy, bala, o'ldirdimi? Va, qani men рычаг ka bosaman. Voy, o'g'lim. Yo! Yo, bala. Yaxshi, biz qizilni tanlamagan ekanmiz. O'zi qizil boshdan boshoq bo'lgandi. Короче, bu safargi o'yin tugadi. Voy, nima qilamiz endi, bilmadim. Bu safar ham bizni chizig'imizga kelma. Bo'pti, mayli, короче, o'zing bilasan. Zo'r endi. Ha, uchala tepdim man. Короче, так, mayli, o'zinglaring bilasanlar. Uchta qosh boshla. Kal boshla. Voy, bu safar nima qilamiz endi? Qaysi rangni tanlaymiz? Balkim yashildir. Yashil bu safar zo'rdir. Shunga o'xshaydi shekilli, dadajon. Xullas, man eshiting gapimni, hamma eshitsin. Man bir vaqtda ikkita rangni tushiraman. Ya'ni ikkita rang. Nima? Ikkita rangga tushirar ekan. Biz bittada qo'shishimiz kerak. Короче, omad kelganlar qoladi. Voy, dadajon, man sizni yaxshi ko'raman, man ham sizni yaxshi ko'raman. Voy! Yo, yaxshi, ularni tanlamang. Nima, sizlar qayerda tirik qoldingiz? G'irromchilar, ahmoq. 14-kun. Xullas, sizlarning vazifangiz har bittangiz xonangizga xohlagancha narsalar qo'ying. Faqat menga yoqsa bo'ldi. Yoqmasa ko'tinglarga tiqib o'ldiramiz. Tushunyapsizlarmi? Короче, mana eshitdinglar, endi давай ishni boshlaylik. Sizlarga bir kun vaqt beraman. Yo'q, endi nima qilamiz? Bo'lmadi, to'xtab tur. Uy, uy, bo'ldi, bo'ldi. Voy, nima bo'lgan taqdirda ham endi farqi yo'q bizaga, qani bo'la qol. Yo, nima qilishim kerakligini bilaman. Sen o'zi uxladingmi? Yo'q, kechgacha uxlamay chiqdim. Bilasanmi, bu narsa nima deb o'ylaysan? Bu Groxga yoqadi, adashmasam. Ha, voy, yo'q, to'xta, nima qilishimiz kerak? Dadajon, 5 sekund orqaga qarab turib, yo'q, nima qilib tashlayapti? Yo'q, nima? Yo'q, nimalar qilib tashladi? Yo'q, bila, qarang, qara, nima? O'zi qaramay turdi. Yo'q, bila. Nima? Porsheni bir, ya'ni hali 5 sekund 6 xullas, bila, muncha tez qurding. Men bunaqa tezda san qanday qurasan deb o'ylagandim, lekin zo'r, menga yoqdi. Voy, bu nima? Nima ahmoqlik ular bilanmi? Manimcha haydadi. O, nima? Bizni hududimizdan yo'qol, bo'lmasa o'ldiramiz. Shunchaki ko'rgan ekanman. Voy, nima bo'lyapti? Hammasi joyidami? Ha, u ko'rgan narsasi lekin zo'r. Menga hozirdan boshlab yoqyapti. Groxga ham yoqsa kerak. Groxga yoqadimi? Yo'qmi? Вообще bu. Lekin o'zimizga yoqdi. Mana 15-kun. Qani sizlarni haykalingizni tekshiraman. Yo, u tekshirishni boshladi. Qani ketdi, ichimga kir. Shu yerdan jim o'tir. Yo, o nima ko'rdingiz men uchun? Yo, qarang, Grox, men sizni uchun qurdim. Nima, sizlarga bir kun vaqt bersam, siz shuni qurdingizmi? Yo'q, menga yoqmadi. O, yo'q, kimnidir уже hozir o'ldirdi. Grox, jin ursin, buncha qo'rqinchli bo'lyapti. Grox, mana siz uchun. Yo'q, men uchunmi? Nima bu? Voy, siz uchun soliqlar. Bo'ldi, tushunarli. Nima, Grox uchun rahmat. Qani tekshiri? Tushunarli. O, yo'q, yana kimnidir o'ldirdi. Manimcha kimnidir haykali yoqmayapti, o'shancha o'ldirdi. Bilasanmi, sen men uchun nima bor? O, yaxshi, men seni tirik qoldiraman. Voy, nima bo'lyapti? Voy, bala. Ozodlik haykali. Ha, bu jitillarni ozodlik haykali. Bilasanmi, men bunday degan narsa eshitmaganman. O'shaning uchun menga yoqmadi. Nima? Nega axir? Nega yoqmadi? Bilasanmi, meni kechir. Voy, sen nimaga kelding? Nima, sizlarni ahmoqona narsalarni ko'rgani keldim. Nima, biz buni ikkisiga bo'pti, короче, 2 sekundda qurdik. Ha, ishondim. Lekin mani ortimdan yur. Voy, yo'q, haykalmi? Manimcha bizniki yoqadi. He he. Sen o'lib ketasan. Точно, точно. Albatta o'lib ketasan. Qara, bizni baliqlarimiz, uyimiz, xullas, balobatlar. Ko'ryapsan? Voy, bu qanaqa xunuk hayvon bo'ldi. Og'zingga qarab gapir, tushundingmi? Ha, mayli, menga вообще похуй. Voy, bila, ketdik, mani ortimdan yur. Xohlasang ichkarilarni ham ko'rsataman. Ko'rasanmi? Yo'q. Balig'im jitilimi? Qoyil maqom. Oy, Grox, men siz uchun qarang, nima qurdim? Nima bu? Sizlarga axir bir kun vaqt bersam, siz shuni qurdingizmi? Yo'q, Grox, yoqdimi sizga? Mayli, menga yoqdi. 10dan 7. Yaxshi ball bo'ladi, to'g'rimi? Mayli. Ye, zo'ra yoqdi. Mayli, sizlar obuna bo'linglar Habibkilar kanaliga. Men ketdim. Yo'q, Xudoga shukr, endi qutuldik biza. Yo'q, u qayerga ketdi? Davomi bor.